İnsan dərdini kim gedir ayçiş gerek? Aks holda içidən quruydu. Yıllar mobaynada gamlarımını yutup geldim. Boğzumge kelgen açık allanımanı ortaya kaytara verdim. Kimge ham yorulardım. Minden battar küyüp getirgen ota onamge mi? Ya ki açınış ve külüşten özge hiç narsa kılı olmaydıgen dügönelerimge mi? Yok, yol hısırdaşım koğaz buldu. Bugün ise cilli kursa beni tanımaydıgen begönelerge açılgim keli yaptı. İrti türmüş kurgen mi? Yaş gine, fakat ü işlerini urnige koyucu cüde sotta kız edim. Muamala bilan yutup getiş, ayarlık kılış, erini öz yorugiga yürdürüş degen ming bir üsulplardan begona. Hayotda fakat güzel rang bor diye ishonuvchi kız. Şiirler yozishni, şiirlarimni kimgadir okup berishni yoqtirardim. Erim bilan mutlaqo ikki dunyo edik. Uning qo'polligi, o'zini boshqacha tutishini hamma erlar shunday degan fikr bilan hasboshlaganman. Ammo vaqt o'tib, atrofimdagi oilalarni kuzatib, men shunchaki o'zimni ovutib yashaganimni anglay boshladim. Erimning fe'lida tushunib bo'lmas, haddan ortiq kuchli asabiylik bor. Eng achinarlisi esa u o'z bolalarini xushlamaydi. Ha, aynan xushlamaydi. Ehtimol gapim kimgadir g'alati eshitdilar. Odam degan o'z bolasini ham xushlamas ekanmi dersiz? Xudo bizga 3 farzand inom etgan. Ammo bolalarimning birortasi otasiga mehr bera olmaydi. Sababi ular otasidan mehr ham olisha olmagan. Hatto ular chaqaloqlik paytida ham "O'chir bularning ovozini, bo'lmasa bo'g'ib qo'yaman" deb baqirardi. Hatto bir kuni kichkina o'g'limiz hadeb yig'layvergani uchun uning ustiga yostiq ham bosib turgan. Xonaga yugurib kirganimda bu manzaradan oyoq-qo'lim titrab ketgan. "Esingiz joyidami? Axir bola-ku. Bilasiz, boshida chanoq ichi bosimi bor-ku. O'zidan o'zi yig'lamaydi. Nahotki rahmingiz kelmasa." Hadeb yig'layveradi. Baqirardi u. "O'zimning ham boshim og'riyapti. Shunchaki qo'rqitib qo'ymoqchi edim." U buni tushunmaydi. "Nega shunday qilaverasiz? Buncha betoqatsiz." "Kattalarini ham shunday qilsam qo'rqib jim bo'lardi. Buni ham o'rgatish kerak. Sen tarbiyamga aralashma." Uning gapidan tushundimki, katta farzandlarimizga ham kichikligida shunday hunarlar qilgan u men ko'rmay qolganman. Bir necha yil avval esa qizimning ruhiyatiga ta'sir qiluvchi ishi hammasidan o'tib tushdi. 8-sinfda o'qiydigan qizim navbatchilik vaqtida sinfdoshining qo'l telefonini topib olib uyga olib kelgan edi. Kelib oq bolam bechora menga "Oyi, kimdir o'g'irlamasin deb uyga olib keldim. Ertaga qaytaraman" deb turgan yerida dadasi vajohat bilan kirib keldi. "Nima bu? Qayerdan keldi?" baqira ketdi ko'zlari olayib. "O'g'ri, qayerdan olding bu matohni? O'g'ri." "Dadasi, nimalar deyapsiz?" Asablarim chidamay men ham baqirishga tushdim. "O'z qizingizni bilmaysizmi? Aytyapti-ku, sinfdoshiniki ekan. Ertaga qaytaradi." "Bu seni aldayapti." Meni turtib, qizimning sochiga yopishdi. "Ayt, qaysi o'ynashing berdi buni, gapir." Qizimning holatini tasvirlab bera olmayman. Bechoraning oyoqlari titrar, yig'layverib ko'zlari shishib ketgan edi. Qo'rqqanidan gapira olmas, shundoq ham yuragini oldirib qo'ygan bolam dadasining qo'lida tipirchilardi. Dod voyimizga qaramasdan ertasiga qizimni maktabga sudrab olib bordi va butun sinf oldida tomosha ko'rsatdi. "Sizmi qizimning ustozi? Mana, ko'rib qo'ying. Bu o'g'ri. Men shunaqa o'g'ri qizni katta qilibman." "Nimalar deyapsiz? Biz bu qizni bilamiz. Qo'yib yuboring uni. Ahvolini qarang. Uning tobi yo'q-ku." Qizimning holatiga hatto o'qituvchisi, sinfdoshlari chidolmay ketishar, uni o'ziga keltirishga urinishardi. Erim esa yerga bir tupurdi-yu ko'chaga chiqib ketdi. Bolaginam o'sha yerda sindi. Uning ruhiyati aynan o'sha kundan so'ng salbiy tomonga jiddiy o'zgardi. O'z otasini shunchalar yomon ko'radiki, boshqa nima ham qilsin?
boshqa otani qanday sevsin? Tushundimki, erimning it feliga yolg'iz men o'rganib, ko'nikib ketibman. Tabiiy qabul qilish ichimga singib ulguribdi. Lekin bolalarim, ularning hech bir yutug'i otasini xursand qilmaydi. Ortiqcha shovqin, arzimas vaziyatlar uchun kaltagiga verishadi. Men bularni ko'chadan sudrab olib kelmaganman-ku. Odam degan o'z zurriyotlariga ham shunchalik bemehr bo'ladimi? Deyman janjallarda yig'idan to'xtamay. Ularga yaxshi ko'rishingni bildirsang, boshingga chiqib olishadi. O'rgildim shu erkatoy bolalaringdan. Hammasi mol. O'zingizdan bezdirib tashlagansiz. Ular sizni umuman yaxshi ko'rmaydi. Nonko'rlar, baqiradi u. Hammang nonko'rsanlar. Aslida hammangni urib o'ldirishim kerak. Mana shu didas qattiq inson bilan yashab kelyapmiz. Hech bir kunimiz janjalsiz o'tmaydi. Odamlarning oldida sharmanda qilmasin-da deb yuragimizni hovuchlab turamiz. Kimlardir shunchalik ekan, nega ajrashib ketmaysiz? Deyishi mumkin. Bizga yoshlikdan shunday uqtirilgan. Borgan yeringdan o'liging chiqsa chiqsin, tiriging qaytmasin. Ochig'ini aytsam, ajrimdan qo'rqaman. Odamlarning gaplaridan, qo'llarini bigiz qilib ko'rsatishlaridan qo'rqaman. Bundan keyingi hayotim qanday kechishini, qaysi pulga, qayerda kun kechirishimni o'ylayman. Axir hech qayerda o'qib, ishlamagan bo'lsam, butun umr erining qo'liga qaragan ayolman-ku. Qolaversa, yomon bo'lsa ham bolalarimning otasi bor-ku, deya ovutaman o'zimni. Shunday deyman-u, yana bolalarimga qarayman. Ularni kundan kunga so'nib borayotganlari meni ezadi. Qo'rligim keladi. Balki barchasiga mening kuchsizligim, qaror qabul qilishga qo'rqishim sababdir. Men o'zim uchun o'ylashga ham kech qoldim nazarimda. Bor yo'q istagim, bolalarim xursand bo'lsa bas. Ruhlari sinmasa, erkin yashasa va hech nimadan qo'rqmay, tinch uxlasa kifoya. Men sizlarning maslahatlaringizga muhtojman. O'tinaman, to'g'ri yo'lni topishimda menga maslahat bering.